Qiyini aytishlari og'riydi, shunisi qiyin. Men narsa yasashga qiziqaman ko'proq. Bo'sh vaqtimda narsa yasayman. Keyin matematikaga qiziqaman. Hozir endi issiqda qiynalganman. Ko'payib ketgan. Endi hozir asosiysi qo'lim og'rigan, operatsiya qilib ochilib kelishim kerak. Eng qiyini aytishlari og'riydi, shunisi qiyin. Vannaga tushganda yig'layman, aytishganda. Keyin issiqqa chiqolman, salqinda yurishim kerak. Yozda ko'payib ketadi. Bu bo'limga kelib ancha hamma yog'im yaxshi bo'ldi. Hozir menga shu qo'limni ochilish kerak. Qo'limni ochishda o'zinglar yordaminglar berishini so'rayman. Iltimos sizlardan.